mamlakatimiz yoshlarining jamiyatda o'z o'rinlarini topishlari uchun munosib shart sharoit yaratish keyingi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlarning ustuvor yo'nalishiga aylanib ulgurdi yoshlar oyligi hamda 30 iyun yoshlar kuni munosabati bilan shovot tumanidagi al xorazmiy nomli xalqaro maktab internatida hokim va yoshlar muloqoti tashkil etildi hozir shu haqda yoshlar yurt kelajagi ertamiz egalari hisoblanadi mamlakatimizda navqiron avlodning huquq va manfaatlarini himoya qilish farzandlarimizni barkamol avlod qilib tarbiyalash hamda har tomonlama qo'llab quvvatlash davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biridir o'ttizinchi iyun yoshlar kuni oldidan viloyatimizda o'tkazilayotgan turli xil ma'naviy ma'rifiy tadbirlar orqali bu ezgu maqsadlar yanada ko'proq ijobiy ahamiyat kasb etmoqda hokim va yoshlar uchrashuvida uch yuz nafarga yaqin yoshlar ishtirok etgan bo'lsa ularning barchasi 11 sinfni a'lo baholarga tugatib oltin medal olishga nomzod hisoblanadi muloqotda yoshlarni oliy ta'limga yo'naltirish kasb hunar egallab jamiyatda o'z o'rnini topishlariga ko'maklashish va boshqa masalalar yechimiga oid takliflar bildirilib to'rtta sektor rahbarlari yoshlarni qiziqtirgan savollarga batafsil javob berdilar maktab bitiruvchilari o'zlarining kerakli bo'lgan o'zini qiziqtirgan va kelgusida hayot yo'lini tanlashdagi muammolarni yechishda foydalanan fikrlarni oldilar va maslahatlarini eshitdi iş... mening nabiram ham ana shu o'n birinchi sinfni tamomlovchisi bu bo'lganligi uchun ana shu uchrashuvdan qatnashib bugungi kundagi hukumatimizni prezidentimizni yoshlar to'g'risida g'amxo'rligi va ularga yaratilayotgan sharoitlar bugungi kunda oliy ta'lim sohaga bo'lgan intilishida ularni qo'llab quvvatlashlari to'g'risida o'zlarininan tegishli ota onalar ham qatnashchilar ham o'zincha qaniqdilar deb o'ylayman o'zbekistonda yoshlar oyligi va yoshlar kunining o'tkazilishi har bir yoshning yashash va ta'lim olish huquqlariga alohida e'tibor qaratilayotganligining amaliy ifodasidir uchrashuvlarda yoshlar bilan manzilli va tizimli ravishda ishlash ular uchun munosib sharoit va imkoniyatlar yaratish bandligini ta'minlashda mahalliy hokimliklar oldida turgan muhim vazifalar tahlil etildi uh, men ham bu yil a'lo baholarga uh, o'qib uh, al xorazmiy nomidagi xalqaro uh, maktabni oltin medal bilan tugatdim va kelajakda vatanimiz uchun xizmat qilaman kelajakda iqtisodchi bo'lmoqchiman vatanimiz iqtisodiyotiga o'z hissamni qo'shib rivojlantirish niyatidaman muloqot davomida yoshlarning biznes tashabbuslari startap g'oyalari va loyihalarni ro'yobga chiqarishga ko'maklashish band bo'lmagan yoshlarni mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan mutaxassisliklar va biznes yuritish ko'nikmalarini rivojlantirish ijtimoiy iqtisodiy bandligini ta'minlash masalalariga e'tibor qaratildi tadbirda sektor rahbarlari yoshlar bilan ma'naviy ma'rifiy yo'nalishdagi ishlarni yanada kuchaytirish ularni muzey teatr va boshqa madaniy maskanlar sport musobaqalari fan va amaliy san'at to'garaklariga faol jalb etish orqali orqali bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazish bo'yicha chora tadbirlar belgilab olindi